2022 yıl 13 may sağlam turmuş klinikamızga ko'ra kelgan bemorimiz bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Bemorimiz bizga gidrosefaliya dendroid varianti bilan murojaat qilganlar. Hozirda 7-chi marotaba ko'rikka kelishlari, turmada yotib davolanib ketishgan. O'zlari Surxondaryodan. Shahar. Qayerdan eshitib kelgansizlar bizni? İnternetten, davolanganlardan. İşimoy tarmoqlar orqali ko'rib kuzatib kelishgan. Aha. Hozirda qanday o'zgarishlar, nima natijalar? Bosh o'smay qoldi. Aql joyiga kelyapti. Gapirib qoldi. Yurib qoldi. Endi asta-asta o'zi o'tiraman. Turishga harakat qilyapti. Asosiysi bosh o'smay qoldi, rivojlanish bor, oldiga yurish bor. Aha. İştahları yaxşı. İştahları yaxşı. Biz geçe başka joylarga murojaat qilganmisizlar? Qilganman. Nimasi? Ko'rmadim. Davosini. Necha yosh? 3.5. 3.5 yosh. Tug'ilgandan shunaqa edi. Birinchi marta qachon kelgansizlar? 20-chi. 2020-yil yilda. Avgustda. Aha, hozirda 5 oyda keldinglar. Hozir 5 oyda keldik. Alloh shifo bersin, bundan ham yaxshi natijalar kutib qolamiz, rahmat sizlarga. Rahmat.